Ana do'stlar, dastavkalarimiz kelib oldi. Mana maslahatimiz klientlardan ba'zini mana almashtirayotganini o'zi bilsa, ustalar ham o'zini bilganini qilmaydi. Misol mana egilgan bo'lsa, egilib ketgan. Mana o'rtadagi ramkani tekizlasa ham bo'ladi bunday qilib. Lekin qishiq valnaligicha qoladi. 20 ming so'm pulni ekonom qilmay ustaga klient ham kelib menga ramkali almashtirib bering ekran desa, mana bunaqa ramka bilan keladi. O'rtada setkasi yangi bo'ladi. Bunday setkalari уже bekilib eskirib ketgan. Mana yangida komplekt bo'ladi. 20 ming so'm farq qiladi. Hamma ustaxonaga borsalar, ekranlarni ramkalimi deb so'rasalar, yo'q desa menga ramkali qo'yib beringlar desalar, aytib chekadagi mag'izlari ham yangi bo'lib qoladi. Bu Redmi Note 10s. Hozir mana shular yig'ib rezultatini ko'rsatamiz sizlarga. Mana haligi yiqqan Redmi zaryadi yo'q edi. Oldi. Bismillahirrohmanirrohim.